Shu katalakda borda, uka. Marlon qatidan, aka, Marlon qatidan. Qaytiga ma'qul siz ko'ryapsiz, uka. Sizga. Qaytiga ma'qul ko'rayotgan bo'lsangiz, aytdan, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, Alaykum akajon, assalom. Yaxshimisiz? Omonmisiz? Charchamayapsizmi? Qulluq, qulluq, rahmat. Tinchmisiz? Yuring, yo'l mehmon qilay, akajon. Shunaqa qilaylikmi? Zo'r shashlik qiladida hoji akamlar. 11larda Yetib olishadi ko'rishsak shashlik. bo'ladimi, uka? Xudo xohlasa, akajon. Bitta bozorim bor, chiroyli qilib olsam man. Bo'ldi, Xudo bo'ldi, xohlasa. joningiz Endi sog' birga bo'lsin, birga umringiz ketsak, uzun bo'lsin. sizgada Yo'lingiz qolaveramiz. tirigingiz Endi, hurmatda, akajon. ha? Yo'lingiz tirigingiz hurmatda, akajon. Bo'ldi, endiginiga shamolanga birga chiqib ketilaveradi. Ismlari nima, aka? Sher bag'di. Ha, Ismlari nima? Tilloxon. Tilloxon aka. Tilloxon deyishadi bizni. To'ylarga chiqasizmi, Tilloxon Ha. aka? To'ylarga chiqasizmi? So'rashyapti. To'yga chiqaramiz, uka. Ha, nima chiqaramiz? Vallahi bor, chiroyli chiqib berishadi. Yaypandan muxlisiz ekan. Gap yo'q. Huzur ukadan. Kayfa.